Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlarim, qadrli otaxonlar, onaxonlar, bobolar va buvilar. Bugun siz bu videodan bir ogir xabar haqida aniq va tushunarli ma'lumot olasiz. Bir xabar, agar u qonunga aylansa, sizning hayotingizni, farzandlaringizdan kelayotgan o'sha tirikchilik uchun zarur bo'lgan har bir so'm pulingizni yanada ogirlashtiradi. Diqqat qiling, chunki gap sizning og'zingizdagi oshingizdan tortib olinadigan soliq haqida ketmoqda. Tasavvur qiling, siz butun umr paxta dalalarida ter to'kdingiz, zavodlarda mehnat qildingiz, farzandlar o'stirib, ularga ilm berdingiz, ularni inson qildingiz. Endi farzandlaringiz ro'zg'orimiz to'la bo'lsin, sizning qarilik davringiz osoyishta o'tsin deb o'zga yurtlarda, Rossiyada, Koreyada ogir mehnat qilishadi. Ular sizga har oyda 2 million so'mdan ozgina ko'proq pul jo'natishadi. O'sha pul sizning dorilaringizga, noningizga, kiyim-kechagingizga yetadi. Qolganini esa mahalladagi nochor qo'shnilaringizga berib yuborasiz. Mana endi shu pullarning bir qismini, aniqrog'i 12% davlatga topshirishga tayyor turing. Go'yoki sizning o'sha bir burda noningizga ham davlatning ko'zi tushibdi. Bu adolatdanmi? Sizning mehnatingizga, farzandlaringizning fidokorligiga bo'lgan hurmatsizlik emasmi bu? Hayotingiz davomida bu vatan uchun qilgan xizmatingizni eslab, qalbida ozgina gurur, ozgina alam his qilgan har bir inson bu fikrga qo'shilishi shart deb o'ylayman. Agar siz ham shunday his qilsangiz, kommentariyalarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Umringiz davomida qaysi sohada ishlaganligingizni, qancha stajga ega ekanligingizni, bugungi kunda farzandlaringiz yuborayotgan pullar sizga qanday yordam berayotganini batafsil yozib qoldiring, toki biz birgalikda bu masalani ko'tara olamiz. Bu sizning shaxsiy hikoyangiz, bu bizning umumiy gururimiz va adolatga bo'lgan chaqirigimiz. Shunday ekan, azizlar, bu og'riqli mavzu haqidagi yangiliklardan bexabar qolmaslik, farzandlaringizning haqqi bo'lgan pulingizni himoya qilish, kelgusida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan har qanday yangi qonun va qarorlardan o'zingizni xabardor qilib borish uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Mana shu yerda pastdagi tugmani bosib qo'ying, toki bizning ovozimiz yanada balandroq yangrasin. Yodingizda bo'lsa, avvalgi vaqtlarda, masalan, 20 yil oldin, xorijdan pul o'tkazmalari degan tushuncha ham hozirgidek keng tarqalmagan edi. Chet elga ishlashga ketgan farzandlar juda kam bo'lardi. Ularning pul o'tkazmalari esa asosan chap-yonga, norasmiy yo'llar bilan amalga oshirilardi yoki o'zlari kelib, qonma-qol berib ketardi. O'shanda davlatning bu masalaga bunchalik aralashishi ham yo'q edi. Odamlar bir-biriga ishonardi. Mahalladagi keksa avlodni qo'llash har bir oilaning, har bir qo'shnining burchi deb hisoblanardi. Farzand o'z ota-onasiga bergan pulni birov hisoblab, sanab o'tirmasdi. Bu hurmat edi, bu qadriyat edi, bu farzandlik burchi va savob edi. Ota rozi, Xudo rozi degan naql bejiz aytilmagan. Mahalla-ko'yda biror keksa kishiga qiyin bo'lsa, hamma yigilib yordam berardi. Pensiya ham bor edi, ammo u asosan kun kechirishga yordam berardi. Uy-joy sotib olishga, to'y qilishga emas. Shuning uchun ham farzandlarning yordami doimo eng katta tayanch bo'lgan. Bugungi kunga kelib esa vaziyat tubdan o'zgardi. Globalizatsiya sharoitida farzandlarimiz uchun o'z vatanida munosib ish topish qiyinlashib bormoqda. Qancha yoshlarimiz Rossiyaning sovuq hududlarida, Koreyaning qattiq zavodlarida mehnat qilib, sizlarga, ota-onalariga, bolalariga bir burda non, bir shisha dori puli yuborayotganini hammamiz bilamiz. O'zbekiston pensiya jamg'armasi tomonidan berilayotgan pensiya miqdorlari esa, afsuski, bozordagi narx-navo, kommunal to'lovlar va dorilarning kun sayin oshib borayotgan narxlari bilan solishtirganda, ko'pincha yetarli bo'lmay qolayotgani achchiq haqiqat. Masalan, 1 kilogramm go'sht narxiga qarang, oddiygina dori-darmonlar narxiga qarang. Agar sizning pensiyangiz 2 million so'm atrofida bo'lsa, sizning hayotingiz qanday kechayotganini men yaxshi tasavvur qilaman. Bu mablag'larni qanday taqsimlash kerak, nimalardan tejash kerak? Bu haqiqiy bosh og'ri. Shu sababli ham farzandlardan kelayotgan har bir tiyin, bu sizning hayot-mamot masalasi. Bu shunchaki qo'shimcha daromad emas, bu sizning tirikchiligingiz, yashab qolishingiz uchun zarur bo'lgan minimal yordam. Endi esa aytayotgan gapimga quloq tuting, zero bu sizni ogohlantirish uchun. Soliq qo'mitasi kulisalarida muhokama qilinayotgan qonun loyihasiga ko'ra, xalqaro pul o'tkazmalari orqali, ya'ni farzandlaringiz xorijdan Ustart yoki Humo kartangizga yuboradigan pul 2 million so'mdan oshsa va siz notarial tasdiqlangan qarindoshlik hujjatini taqdim etmasangiz, darhol 12% miqdorida daromad soligiga undiriladi.
Agar siz ushbu hujjatni taqdim etmasangiz, soliq organlari avtomatik ravishda jarima ham hisoblab, o'sha puldan yechib olishi mumkin. Bu shuni anglatadiki, sizning farzandlaringiz chet elda ter tokib topgan, sizning kasal holatingizga, yeguligingizga, kiyimingizga jo'natgan puldan davlat o'ziga ulush olmoqchi. Bu adolatdanmi? Davlatning keksalarga bo'lgan hurmati shumi? Butun umr el-yurt uchun xizmat qilib, umrining oxirida farzandining yordamiga muhtoj bo'lib qolgan kishidan yana nimani tortib olish mumkin? Qarang, bu vaziyatda kimlar xavf ostida qoladi? Eng avvalo farzandlari Rossiya, Koreya, Turkiya kabi davlatlarda ishlab, doimiy ravishda 2 million so'mdan oshiq mablag' jo'natib turadigan barcha nafaqaxo'rlar. Ayniqsa yolg'iz yashovchi, surunkali kasalliklarga chalingan, dori-darmonlarga muhtoj bo'lgan keksa otaxon va onaxonlarimiz. Ular ko'pincha kompyuter savodsiz bo'ladi. Qanday qilib notariusga borib, qanday qilib hujjat to'plashni ham bilmaydi. Farzandlari esa uzoqda, yordam berishga imkoniyati yo'q. Tasavvur qiling, 40 yildan ortiq staji bor, butun umrini qishloq xo'jaligiga bag'ishlagan, 5 farzandni katta qilgan Oysha buvini. Uning o'g'li Koreyada qurilishda ishlaydi. Har oy o'rtacha 5 million so'm jo'natadi. Bu pulga Oysha buvi o'ziga dori oladi. 2 oyda bir xumcha go'sht oladi. Nevaralariga 1-2 kiyim olib beradi. Mana endi shu puldan ham soliq olinar ekan. Oysha buvi endi nima qilsin? Yoki Sulton bobo umri davomida zavodda ishlagan, 5 yil oldin insultga uchragan, nogironlik nafaqasi oladi. Qizi Rossiyada hamshira bo'lib ishlaydi. Har oyda 3 million so'm yuboradi. Bu pul Sulton boboning reabilitatsiyasi, parvarishi, maxsus oziq-ovqatlari uchun sarflanadi. Endi bu puldan ham davlatga 12% soliq berish kerakmi? Bu odamlar qanday yashasin, azizlar? Qanday qilib yashasin? Shu bilan birga ba'zi nafaqaxo'rlarga pensiya oshirilishi haqida ham gap so'zlar bor. Bu albatta yaxshi. Ammo bu faqatgina ma'lum bir toifadagi, masalan, ish staji uzun bo'lgan yoki maxsus xizmatlari bor fuqarolar uchun. Lekin asosiy og'irlikni ko'tarayotgan, farzandlarining yordamiga muhtoj bo'lgan millionlab keksalarning ahvoli bu bilan qanday yengillashadi? Axir davlat keksa avlodni asrab-avaylashi, ularga gamxo'rlik qilishi kerak emasmi? Bizning milliy mentalitetimiz azaldan kattalarga hurmat, ehtirom qilib kelganimiz, hatto mahalla darajasida ham ularni qo'llab-quvvatlaganimizni hisobga olsak, bu qonun loyihasi an'analarimizga zid emasmi? Bu odamlarning butun bir avlodning yelkasiga yuklangan og'ir yukni yanada og'irlashtirishga urinish emasmi bu? Keksalik bu inson hayotining eng zaif davri. Mana shu davrda odamlar tinchlikda, osoyishtalikda yashashi kerak emasmi? Butun umr zahmat chekkan, jamiyat uchun xizmat qilgan bu odamlar hayotning shomida farzandlarining ozgina yordamiga ham soliq to'lash kerakmi? Bu ularning qadriga yetmaslik, mehnatini yerga urish emasmi? Bu esa menimcha jamiyatdagi eng muhim qadriyatlardan biri bo'lgan keksalarga hurmat degan tushunchani puchga chiqaradi. Azizlar, endi savol sizga, sizning pensiyangiz qancha? Farzandlaringizdan oyiga qancha pul keladi va bu pullar sizning qaysi ehtiyojlaringizni qoplaydi? Shu pullar bo'lmasa, qanday kun kechirgan bo'lardingiz? Shu pullardan 12%ni davlatga berishga rozi bo'larmidingiz? O'z hayotingizdan, kundalik turmushingizdan bir misol keltirib, kommentariyalarda yozib qoldiring. Sizning har bir hikoyangiz biz uchun qimmatli. Xo'sh, bu vaziyatdan qanday chiqish mumkin? Nima qilish kerak? Eng avvalo vahimaga tushmaslik kerak. Lekin hushyor bo'lish lozim. Birinchi va eng muhim tavsiya, agar qonun loyihasi qabul qilinsa, farzandlaringiz xorijdan pul jo'natayotgan bo'lsa, notarial tasdiqlangan qarindoshlik hujjatlarini oldindan tayyorlab qo'ying. Bu siz va farzandingiz o'rtasidagi qarindoshlik rishtasini tasdiqlovchi hujjat, masalan, tug'ilganlik haqidagi guvohnoma, nikoh guvohnomasi va shu kabilarni notarius orqali tasdiqlashni anglatadi. Bu hujjatlar sizni kutilmagan jarima va soliqlardan himoya qilishi mumkin. Ikkinchi tavsiya, agar farzandlaringiz muntazam ravishda katta summalarni yuborishsa va ularni rasman notarial tasdiqlash imkoniyati bo'lmasa, unda bank orqali pul o'tkazmalari miqdorini oyiga 2 million so'mdan oshirmaslikka harakat qiling. Ehtimol, qolgan summani boshqa, ishonchli usullar bilan, masalan, uchinchi shaxslar orqali yoki do'stlar, tanishlar orqali, ammo bu juda ehtiyotkorlik bilan amalga oshirilishi kerak bo'ladi. Yoki farzandingiz yuborgan pullarni har safar 2 million so'mdan kamroq qilib, bir necha marotaba o'tkazishni so'rashingiz mumkin.
Bu muammoni to'liq hal qilmasligi mumkin, lekin vaqtinchalik yechim bo'lishi mumkin. Uchinchi tavsiya. Bu qonun loyihasi hali qabul qilingani yo'q. Shuning uchun bizning vazifamiz ovozimizni baland qilish. Mahallangizdagi faxriy kengashlarga murojaat qiling. Pensiya jamg'armasi hududiy bo'limlariga o'z fikringizni bildiring. Davlat organlariga, xususan Oliy Majlis deputatlariga, xalq deputatlari kengashlariga xat yo'llab, bu qonun loyihasining keksa avlod hayotiga qanchalik salbiy ta'sir ko'rsatishini tushuntiring. Ularga o'zingizning shaxsiy misolingizni keltiring. Qanday qilib shu pul bilan kun kechirayotganingizni ayting. Davlatning asosiy vazifasi o'z fuqarolariga g'amxo'rlik qilish, ayniqsa umrini davlat ravnaqi uchun bagishlagan keksalarga. To'rtinchi tavsiya. Moliyaviy savodxonligingizni oshirishga harakat qiling. Agar imkoni bo'lsa, bank xizmatlari haqida, pul o'tkazmalari qoidalari haqida bank xodimlari bilan suhbatlashing. Ulardan maslahat oling. Kim biladi, balki banklarning o'zida ham bu vaziyatda keksalarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha maxsus dasturlar ishlab chiqilar. Azizlar, hurmatli otaxonlar va onaxonlar. Mana shunday og'ir vaziyatda ham biz tushkunlikka tushmasligimiz, aksincha birlashib o'z haq-huquqlarimizni himoya qilishimiz kerak. Axir sizning farzandlaringiz sizga yuborayotgan pullar, bu shunchaki pul emas, bu mehrning, hurmatning, mas'uliyatning timsoli. Bu pullar sizning dorilaringizga, issiq noningizga, farovonligingizga sarflanishi kerak, davlat gaznasini to'ldirishga emas. Shunday qilib, azizlar, bugungi videoning boshida aytgan gaplarimga qaytaman. Siz butun umringizni bu vatanga, uning ravnaqiga, farzandlaringiz tarbiyasiga bagishladingiz. Endi esa farzandlaringiz sizga yuborayotgan o'sha tirikchilik uchun zarur bo'lgan ko'payokdan ham davlatga ulush berishga tayyormisiz? Davlatning bu g'amxo'rligi haqida nima deysiz? O'z javobingizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Bizning ovozimiz birga balandroq eshitiladi.